Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Man arafa nafsahu, arafa robbahu." Kim o'zini tanisa, keyin Robbisini taniydi. Kim o'zini tanisa, keyin Robbisini taniydi. Birodarlar, biz mana shu inson sifatida 3 ta narsadan tarkib topamiz. Jasad, nafs va ruh. Jasad, nafs va ruh. Jasad bu kiyim ki nafsga kiydirilgan. Ruh, ulamolar aytadi, Alloh tomonidan berilgan quvvatki nafs jismning ichida, jasad ichida turganda uni harakatga keltiradigan quvvat deydi. Inson 3 ta narsa deyapmiz. Jasad, nafs, jon, nafs bitta deb tushuninglar va ruh. Jasad mana shu jonni o'zida ushlab turishlikka layoqati bor bo'lar ekan, ruh unda turadi, inson tirik bo'ladi. Tomdan tushib ketdi 30 metrdan. Jasad mana shu jonni ushlab turishlik xususiyatini yo'qotdi. Endi ruh ajrab ketadi, shu bilan inson o'ladi. Kallasini olib tashadi. Jasadda mana shu nafsni, jonni ushlab turishlik xususiyati yo'qoldi, undan ruh ajraydi, shu bilan inson o'ladi. Biz birodarlar, alhamdulillahi robbil alamin, mana mustaqil bo'lganimizga 30 yildan o'tdi. 30 yilda jasadlarimizni tarbiyasi bilan ancha shug'ullandik va ancha yutuqlarga erishdik. Ya'ni zino qilmaymiz, alhamdulillahi robbil alamin. Aroq ichmayapmiz, qimor o'ynamayapmiz, o'g'irlik qilmayapmiz, zino qilmayapmiz, namoz o'qiyapmiz, roza tutyapmiz. Jasadlarimizni tarbiyasida ancha muvaffaqiyatga erishdik. Ammo nafs tarbiyasida, mana shu jonimizni tarbiya qilishlikda hali juda ham tuzatishimiz kerak bo'lgan narsalar ko'p. Sahobalarni eshitamiz. Namozda turganda tinmay yig'lar edi. Imom Abu Hanifa haqida eshitamiz. Bitta tahorati bilan xuftonni ham bomdodni o'qir edi. Sahobalarni eshitamiz. Oyog'iga kirib qolgan jarohatni shu nayzani olib tashlashlik uchun muskir, mas qiladigan narsa ichiray desa, yo'q, men zikrga kirishib turaman, Urvat ibn Zubayr mana. Oyog'ini kesishadi. Zikr aytib turadi, narxoz yo'q. Unaqa bir aqlda o'chiradigan narsa yo'q. Zikrga kiradi, oyog'ini arralab kesib, go'shini kesib, suyagini kesib, parchalaguncha sezmay turibdi zikr aytib. Ya'ni zikr ularni bu dunyodan uzib qo'ygan. Oyoqda kesib, tabib hamma ishini bitirib bo'lgandan keyin zikrni to'xtatdi, og'riqqa chidamay hushidan ketdi. Biz ularni mana shu bir nafs tarbiyasida erishgan yutuqlarni eshitib turib, aqllarimiz lol qoladi. Bir pora o'qisa malol kelib ketadi bizga namoz. Usmon ibn Affon aytgandek, agar qalblarimiz toza bo'lganida nafslarimiz Robbimizni kalomini eshitishlikdan malollanmasa deydi. Yana bir o'ylab ko'ringlar shu gapning ma'nosini. Agar qalblarimiz, nafslarimiz pokiza bo'lganida Robbimizning kalomini eshitishdan malollanmasadik. Endi turib zerikib ketyapsizmi? Ko'payib ketdi, ozayib ketdi, tez o'qib yordi, cho'zib yordi deyapsizmi? Demak, hali ancha kamchilik bor bizning qalbimizda. Nima deylar? Biz bu darslar orqali birodarlar mana shu nafsni, jonni tarbiyasi bilan shug'ullanmoqchimiz. Tasavvuf desa qo'rqib ketmanglar, ukalar. Tasavvuf dinimizning 3dan bir qismi. Jabroil alayhissalom notanish bir odam inson ko'rinishida kelib payg'ambarimizdan savol so'radi. Islom nima, iymon nima, ihson nima? Mana dinni 3ga bo'lib qo'ydi ilmini. Islom nima deganida 5 ta narsani aytdi Rasululloh. Kalima keltirishing, namoz o'qishing, roza tutishing, zakot, haj qilishing, bu islom. Iymon nima? An tu'mina billahi va malaikatihi, iymonning 7 ta sharti. Ihson nima deb so'radi. An ta'budalloha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Allohni ko'rib turganingdek ibodat qilishing. Mana shu ihson. Endi garchi Allohni sen ko'ra olmasang ham, Alloh seni ko'rib turibdi. Diqqat qilinglar ukalar. Islomni bizga fiqh ilmi o'rgatadi. Rukuyimiz qanday bo'lish kerak, qachon og'iz ochishimiz kerak, zakotimiz qanday bo'lish kerak, ihromda qanaqa yeyish kerak, jasadimiz bilan qiladigan ibodatimizni fiqh ilmi o'rgatadi. Bu masalada ancha yutuqqa erishdik. Mana hozir aytdim.
E'tiqod qiladigan narsamizni aqida o'rgatadi, iymonni aqida ilmi o'rgatadi. Rozimisizlar? Endi mana ihsonni, qalb, nafs tarbiyasini qaysi ilm o'rgatadi desa, mana shu tasavvuf deyiladi. E'tibor beringlar. 3 ga bo'lyapti. Agar iymon bilan islom 33% dan bo'lsa, ihson 34% bo'ladi. Mana nima uchun namozlarimizda ko'zimizga yosh kelmaydi. Mana nimaga kechasi turib tahajjud o'qib maza qila olmaymiz. Mana nima uchun zikr aytib ko'zimizga yosh kelmaydi. Shuning uchun tasavvuf degan so'zdan qo'rqmanglar. Endi oddiy narsa bo'lib qolsin. Nima qilamiz mana ihson martabasini? Islom iymonni tushundik. Ihson martabasini tasavvuf o'rgatar ekan, tasavvufni bilib bilmasdan rad qilaversak, qachon nafsi tarbiyasi bilan mashg'ul bo'lamiz biz? Xushu manzilati. Xushu manzilati haqida Qur'oni Karimda oyatlar bor. Astagfiru billah. Qad aflahal mu'minun alladina hum fi solatihim xoshi'un. Dar haqiqat mo'minlar najot topdilar. Ular namozlarida xushuli bo'lgan insonlardir. Xoshi'un, qo'rquvchidir, bo'ynini egib turuvchidir. Qarang, Alloh taolo xoshiya, xushuda bo'lgan bandalarni najot topdi deb aytayapti. Najot bu xushu orqali bo'ladi. Qod aflaha, tahqiq najot topishdi. Kimlar? Namozlarida xushuli bo'lganlar. Yana mana shu aflaha, najot topdi degan masala boshqa oyatda keladi. Astagfirullah. Qod aflaha man tazakka. A'la surasi. Dar haqiqat kufr va isyondan pok bo'lgan va Parvardigorini nomini yod etib namoz o'qigan har bir kishi najot topgandir. Aflaha, yutuqqa erishdi. Qarang, yutdi deyapti Alloh taolo. Bizni birodarlar, odamlarning orasida o'zimizda ham shunaqa tushuncha bor. Mana shu odam yutdi deysiz. Mana shu odam yutdi deydi, ha desa yaxshi odam chekib qoldi deydi. Yutuq degani, muvaffaqiyatga erishish degani, yutdi deganda biz insonlar ham o'zimizni qo'yib olgan o'lchovlarimiz bor. Lekin yutdi, najotga erishdi deb Alloh taolo aytayotganda nimani aytgan? Qod aflaha man zakkaha va qod xoba man dassaha. Dar haqiqat uni, ya'ni o'zini nafsini, jonini poklagan kishi najot topdi va u jonini fisq va fujur bilan ko'mib tashlagan kimsa xor bo'ldi, nomurod bo'ldi. Va nafsin va ma sawaha. Alloh taolo nafsni saviy qilib yaratdi. O'ng tomonga ham, chap tomonga ham egila oladi. Alloh aytayapti, nafsni Alloh shunday yaratdi, uni poklagan yutdi, nafsini ko'yiga kirgan yutkizdi deyapti. Haqiqiy yutuq bu Alloh taolo aytgan yutuq. Insonlar yo nafslarini, jonlarini o'zlari boshqaradi, yoki nafslar ularni boshqaradi. Yo nafsingiz ustida siz chavandoz bo'lib boshqarasiz, o'ngga chopga yurib to'xta deb, yoki unday qilmasiz, nafsingiz albatta siz ustingizda turadi. Qad aflahal mu'minun alladina hum fi solatihim xoshi'un. Dar haqiqat mu'minlar najot topdilar. Ular kim edi? Namozlarida xushuli bo'lgan kishilar edi. Bu Xoliqul Kavnning so'zi. Bu odamlarni o'zlari o'rtaga qo'ygan o'lchovlar emas. Ya'ni Alloh taolo aytayapti-da, ey bandalarim, sizlarda oranglarda yutuqqa, najotga, muvaffaqiyatga kim erishganini bilasizlarmi? Oranglarda eng aqlli inson kim ekanligini bilasizlarmi? Sizlarda qaysi biringlarni men abadiy saodatga yetkazib qo'yaman, bilasizlarmi? Falon amal qilganlarni. Shuning uchun yutuq deganda Alloh aytgan yutuq, bandalar aytgan yutuq emas. Mana shu odam yutib ketdi deydi. Ha desa, sudda yutdi deydi. Sud uni foydasiga yechim qilib berdi, vaholanki haq buniki edi. Qozi ham nima qiladi? Oldidagi hujjat dalilga qarab turib hukm chiqaradi-da. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, ikkitalar bir masalada talashib kelsanglar, biringlar hujjat dalil keltirishda ustaroq bo'lsa, so'zga chechanroq bo'lsa, men zohiriga qarab o'shunga hukm qilib beraveraman. Ya'ni nohaq bo'lsa ham dalilni chiroyli keltira oldi.
Agar kimga shunday qilib hukm qilib bersam, olmasin bu hukm qilgan narsamni. Chunki men unga do'zaxdan bir parchasini hukm qilib beryapman deganlar. Alloh taolo aytayapti, kim yutdi? Nafsini sindirgan, nafsini poklagan yutdi. Nafsini ko'yga kirgan yutkizdi. Birodalar, bu oyatlar mu'minlarga foyda qiladi. Fadakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Eslatma bering, zero eslatma mu'minlarga foyda qiladi. Demak, mana shu alladina hum fi solatihim xoshi'un oyatini mufassirlarning ayrimlari aytadiki, namozdagi xushu namozning fazilatlaridan emas, namozning farzlaridan deydi ayrim mufassirlar. Tushunarlimi? Namozda tashqarida 6 ta farzi bor, ichkarida 6 ta farzi bor. 12 ta farz hammasi bor. Tashqaridagilari shartlari deyiladi, ichkaridagilari rukunlari deyiladi. Ayrim mufassirlar mana shu oyatni dalil qilib, xushu, namozda xushuli bo'lishlik bu namozning farzlaridan deyishadi. Ba'zilari fazilatlardan deyishadi. Demak, qod aflaha man tazakka. Uni nafsini poklagan inson yutdi. Va qod xoba man dassaha. Ana shu jonini fisq fujur bilan ko'mib tashlagan nomurod bo'ldi. Al-falahatu minal filah. Al-falaha minal filaha. Val filahatu minal falah. Falaha degani arab tilida yerni haydadi degani. Falaha. Fallah degani yerni haydovchisi. Yerni haydaydigan dehqon. Qod aflaha. Ya'ni falohga erishdi deyapti. Qarang, dehqon nima qiladi? Yerni haydaydi, bir dona bug'doyni ekadi. Undan 7 dona boshoq chiqadi. Har bitta boshoqda 100 tadan don bo'ladi. Bitta bug'doy 700 taga aylansa, savdogarlar kalkulyatorsiz hisoblaylarchi, necha prosent ish bo'ladi bu? Bitta bug'doyingiz 2 ta bo'lsa 100% bo'ldi. Teppa-teng ko'paydi. Bitta bug'doy 700 taga aylansa, necha prosent bo'ladi? Ya'ni ko'ring, dehqon al-fallah yerni haydadi, bir dona bug'doyni ekdi, 700 ta bo'ldi. Alloh taolo aytadi, istag'firullah, masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin 100 habba wallohu yudha'ifu liman yasha wallohu wasi'un alim. Qarang, fallah degani dehqon ekan. Falaha degani yerda haydadi degani ekan. Endi aflaha desa najotga yetishgan odam ekan, yutuqqa. Alloh taolo aytadi. Alloh yo'lida mollarini infoq ihson qiladigan kishilarning misoli xuddi har bir boshog'ida 100 tadan doni bo'lgan 7 ta boshoqni undirib chiqargan bir dona donga o'xshaydi. Alloh istagan kishilarga bir necha barobar qilib beradi. Alloh fazli karami keng bo'lgan zotdir. Bitta bug'doy 700 taga o'tdi. Bu oyat bizga mo'min banda Robbisiga itoatda bo'lishi bilan qanchalar katta yutuqqa erishayotganligini bayon qiladi. Endi ana shu katta yutuqqa erishish uchun ayrim narsalardan voz kechish kerak bo'ladi. Bu yerdagi 7 ta, 70 ta, 700 ta degan so'zlar aniq sanoni bildirish uchun emas, ko'paytirish ma'nosini bildiradi. Ya'ni senga 70 marta aytdim shu gapimni deysiz. Haqiqatan 70 marta aytdingizmi? Yo'q. 70 marta deyishdan maqsad senga ko'p qaytardim degan ma'noda. Shuning uchun 700 barobar ko'paytirib beradi degani aniq 700 ta degani emas, balki ko'plikni ma'nosini bildiradi. Demak, bu yerda sanoq yoki aniq bir adad emas, balki ko'paytirish ma'nosini tushunamiz. Biz kirishayotgan mavzu juda murakkab mavzu. Nafs tarbiyasi umrimizning oxirigacha bo'ladigan narsa. Namozni bir o'rgandik, bo'ldi, bilamiz, umrimizning oxirigacha o'qiramiz. Birov o'rgatmaydi namozni qaytib. Arab tilining grammatikasini bir o'rganamiz, bo'ldi, kallamizda turadi umrimizning oxirigacha. Lekin nafs tarbiyasi bir marta tarbiyalab qo'yib bo'ldi degani emas. Ertasi kuni aynib qoladi u. Ertasi kuni o'zgarib qoladi u. Har lahzada o'zgarib turadi u. Shuning uchun umrimizning oxirigacha nafs tarbiyasi bilan ovora bo'lishimiz kerak.
sarflashni ikki xil turi. Qiylanib topgan mol va dunyomizni sarf qilamiz, ikki xil yo'li bor. Dunyoda o'zini qo'lida bor bo'lgan yaxshiliklarini sarflab, ishlatib tugatib yuboradigan insonlar bor. Bu birinchisi. Ikkinchisi, dunyoda o'zini qo'lida bor bo'lgan xayriyatlarni sarflab, undan foyda oladiganlar bor. Nima degani bu? Bu mo'min bilan kofirning o'rtasidagi farqqa o'xshaydi. Sarflab, ishlatib tugatib yuborish bor. Sarflab, ishlatib foyda olish bor. Dunyoda qo'lidagi ne'matlarni sarflab tugatayotgan odamlar shu dunyoning o'zida foydalanadi, shu bilan tugadi. Masalan, Ahmad qo'lida olma turibdi bitta. Yegisi kelyapti. Qarab turib aytayaptiki, agar buni yesam, yo'q bo'lib ketadi. Yesa sarflaydi, yo'q bo'lib ketadi. Ammo birovga berib yedirsam, uni foydasi, savobi o'zimga qoladi. Bitta odam olmani o'zi yedi, tugadi. Ikkinchi odam shu olmani savobli joyga berdi, unda ham tugadi, lekin foydasi qoldi. Birinchi odam yeb tugatganiga javob beradi, ikkinchi odam berib foyda oladi, ajr oladi. Shuning uchun birodarlar, sarfladi, ketdi. Bitta variant. Ikkinchisi sarfladi, qoldi. Xushu va najot. Xushu manzilati birodarlar najotning ichiga kiradi. Xushu qalbni Allohga moyil bo'lishligi, qalbni egilishligi, xushu qalbning Allohdan qo'rqishligi. Namozimizda birodarlar xushu bo'lishligi kerak. Qad aflahal mu'minun allazina hum fi solatihim xoshi'un. Namozlarida xoshi' bo'lganlar, namozlarida xushuda bo'lgan mu'minlar najot topdi. Shuning uchun ayrim ulamolar aytishadi, namozda xushu bilan turish namozning fazilatlaridan emas, balki farzlaridan deyishadi. Ayrim ulamolar yo'q, bu fazilatidan deyishadi. Xushu haqidagi birinchi oyat shu edi. Qad aflahal mu'minun allazina hum fi solatihim xoshi'un. Ikkinchi oyat. Bugun bir qancha oyatlar o'qiymiz. Bu oyatlarda xushu haqida so'z ketadi. Modomiki Qur'onda bir mavzu haqida so'z ketibdimi, demak bu mavzu hazlakan mavzu emas. Biz xushu manzilatini, xushu mavzusini o'qiyapmiz. Astagfirullah. Alam ya'ni lillazina amanu an takhsha qulubuhum li zikrillahi va ma nazala minal haqq. Iymon keltirgan zotlar uchun dillari Allohning zikriga va nozil bo'lgan haq Qur'onga xoshi bo'lishi, moyil bo'lishi vaqti kelmadimi? Shuningdek, ular uchun ilgari kitob ato etilgan, so'ng muddat o'tgach dillari qotib ketgan kimsalar, Yahudi va Nasroniylar kabi bo'lib qolmasligi vaqti kelmadimi? Ulardan, Yahudi va Nasroniylardan ko'proqlari fosiq, itoatsizdir. Qur'onga va payg'ambarimizga nozil qilingan narsaga qalblarning xoshi bo'lishligi, xushuli bo'lishligi, egilishligi vaqti kelmadimi? Alloh subhanahu va taolo erta kech tinimsiz zikr qilinadi. Ayniqsa musulmonlar yurtlarida, masjidlarda, ilm majlislarida, mauizalarda, Ramazonda, Qur'on tilovatida. Birodarlar, bizni qilayotgan mana shu zikrlarimiz hayotimizda aksini ko'rsatishi kerak. O'qiyotgan namozimiz zikr, tasbih aytishligimiz zikr, namoz o'qishligimiz zikr. Mana shu qilayotgan amallarimiz hayotimizda ham ko'rinishligi kerak. Agar biz Allohning zikrida doim bo'lsak-ku, ammo yurish turishimiz, fe'l atvorimiz qilayotgan zikrimizni teskari bo'lib qolsa-chi, unda bu zikr bo'lmaydi. Bori qo'lida tasbih bilan o'tib ketgan begona ayollarga qarab qo'yadi. Qo'lida tasbih, tilida zikr. Ha, shu yerda bu odam zikr aytayaptimi yoki ko'zi bilan gunoh qilyaptimi? Qaysi tomonda bu odam? Qilayotgan fe'li tomonida. Qilayotgan ishimiz bilan aytayotgan so'zimiz ikki tomonni ko'rsatayotgan bo'lsa, biz qilayotgan tomonga qarayotgan bo'lamiz. Ma'qulmi? Agar sizni Allohni zikr qilishingiz xushu bo'ladigan bo'lsa, bu sizni amallaringizni ham isloh qilishligi kerak. Chunki Alloh taolo aytayapti, iymon keltirgan zotlar uchun dillari Allohning zikriga
va nozil bo'lgan haq Qur'onga xoshi, xushuli, moyil bo'lish vaqti kelmadimi? Inson Allohni taniydi, iymon keltiradi, uni amrida mustaqim bo'ladi, namoz o'qiydi. Ammo mana shu namoz o'qiyotgan namozxonni ham ba'zida qalbi zanglab qoladi. Ibodatlari shunda faqat shakli bo'lib qoladi. Namozda turadi, xayoli bozorda bo'ladi. Ya'ni qalb zanglab qolganligining alomatlaridan bittasi qalbi ibodatda emas, dunyosida bo'ladi. Qalbida xushu bo'lmaydi. Ibodat u uchun quruq harakatlarning yig'indisiga aylanib qoladi. Roza tutadi, ammo qalbida xushu yo'q. Hajga keladi, sayyohdek, sayohatchidek, qalbida xushu yo'q. Shuning uchun birodarlar, bilib qo'yaylik. Xushu ibodatning siri. Xushudan, ya'ni ibodatdan ko'zlangan maqsad xushu. Aytyapmiz-ku, sizni qalbingiz xoshi bo'lsa, qalbingizda xushu bo'lsa, namozda turganingizda bozor sizga kelmasligi kerak. Hisob-kitoblar kelmasligi kerak. Muammolar kelmasligi kerak. Siz namozda turib, o'sha narsalarga hayo ketyaptimi? Hayolingiz ketyaptimi? Demak, xushu yo'q. Faraz qiling, bir odamni o'limga hukm qilishdi. Hozir osishadi yoki kallasini olishadi. 2 rakat namoz o'qib oldi, ruxsat berishadi. Mana shu namozning xushu bo'ladi. Chunki namozda o'qib bo'lishiga qatl bo'lishini biladi, dunyodan chiqib ketishini biladi, o'shuning uchun mana shu odamning namozida xushu bo'ladi. Eslang, qachon shunaqa xushu bilan namoz o'qigansiz? Bir 10 yil bu yog'ini istaydi, orqani istab. Uyalib qolasiz. Aytyapmiz-ku, ibodatlarda hammasini siri, orqasidan ko'zlangan maqsadi mana shu xushu edi. Xushusiz qilingan ibodat ruhsiz jasadga o'xshaydi. Xushusiz qilingan ibodat bu bor yo'g'i rasm-rusumlar yig'indisi bo'lib qoladi. Ana, mushriklarni ko'rmaysizmi? Ibodat deb o'zlaricha bir harakatlarni qiladi. O'tiradi, turadi, yuguradi, ammo ruhi yo'q. Bizning namozimiz bilan ro'zamiz ham shunaqa bo'lib qolmasligi kerak. Mana xatmida turibmiz. Soatga qarab qo'yamiz. 5 minutdan o'tib ketdi mo 2 rakat. Matajinda cho'zib yubordi qori. Kanni anaqa o'tib ketdi. Ehoz ko'tarilib ketdi. Chiyilab yubordi. Isib ketdi xona, sovib ketdi xona. Subhanalloh. Boyaga qatlga hukm qilingan odam namoz o'qiyotganda oyog'ini yumshoqmi, qattiqmi, issiqmi, sovuqmi e'tibor qiladimi? Yo'q. Nima uchun? Qo'rquv bor. Bizning ibodatlarimiz, birodarlar, marosimlar yig'indiga aylanib qolmasin. Marosim bilan ibodat o'rtasida farq bormi? Bor. Marosimlarda maqsadi, g'oyasi va ma'nosi bo'lmaydi. Akalar, u marosimlar modomiki shariatga zid bo'lmasa qilaversin, urf-odatga haqqi bor hamma xalqda. Ammo uning orqasida bir maqsad bilan bir ma'no bo'lmaydi-da. To'g'rimi? Ibodat, birodarlar, uning orqasida g'oya bor. Uning orqasida hikmat bor. Uning orqasida bir maqsad bor. Mana zakot, haj, sadaqa, namozlarni ko'rib chiqamiz. Bularning orqasidagi g'oya, maqsad nima ekanligini Alloh Qur'onda aytgan. Astagfirullah. Xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum va tuzakkihim. Ey Muhammad alayhisalom, mana zakot bilan sadaqa haqida. Ey Muhammad alayhisalom, siz ularning mollaridan bir qismini o'zlarini poklab, tozalaydigan sadaqa sifatida oling. Demak, zakot va sadaqadan maqsad molni poklash, nafsni poklash va fazilatlar bilan bezash. Ana, maqsadi bor ekanmi? Zakot bilan sadaqadan ko'zlangan maqsad nafsni poklaymiz, molni poklaymiz, nafsimizni fazilatlar bilan bezaymiz. Baxillik degan kasallikni chiqaramiz. Demak, zakot bilan sadaqaning maqsadi shu. Roza. Mana roza tutyapmiz. Nima edi? Astagfirullah. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Taqvoli zotlar bo'lishinglar uchun, taqvodor bo'lishinglar uchun ey mu'minlar, avvalgilarga farz qilinganidek
sizlarga ham roza farz qilindi. Rozadan maqsad nima ekan? Taqvo ekan. Qo'yingki, boshqa hamma amallarimizni qarasanglar, orqasida bir maqsad bor, birodarlar. G'oyasi bor, hikmati bor. Birodarlar, biz Alloh taoloni tanisak, Alloh taoloni hukmlarini, hikmatini tushunsak, dinni o'rgansak, Allohni tanisak, tamom. Hamma muammo hal bo'ladi. Ishonasizlarmi? Bu mubolag'a emas. Bu mubolag'a emas. Allohni tanidingmi? Chinakamiga tanidingmi? Muammolaring qolmadi. Hamma muammolaring yechiladi. Bu nima degani? Sen haqiqatan Allohni tanigan bo'lsang, Allohni Rob ekaniga, yaratuvchi ekaniga, ko'rib bilib kuzatuvchi ekaniga, har narsaga qodir ekaniga, Razzoq ekaniga, G'ofurur Rohim ekanligiga ishonching komil bo'lsa, sen gunoh qilmay qo'yasan. Gunoh qilmay qo'ydingmi? Muammo yechildi. Nima uchun? Chunki ustimizga kelayotgan qanaqa muammo bo'lmasin, birodarlar, o'zimizni qilayotgan gunohimiz sababidan keladi. Ma asobakum min musibatin fabima kasabat aydikum va ya'fu an kathir. Mana dalil. Nima musibat yetmasin deyapti Alloh taolo. Qanaqa musibat yetmasin? Bima kasabat aydikum. O'zingizlar xohishlari bilan, ixtiyoringlar bilan qilgan ish sababidan keladi. Yana Alloh hamma gunohga jazo bermaydi, ko'pini kechirib turadi. Gunoh bormi? Musibatni kutavering. Gunohdan tiyildingizmi? Musibatlar, muammolar tugadi deging. Demak, Allohni taniganing aniq, Allohga iymoning komil, demak osiy bo'la olmaysan. O'sha ko'chada osiylik qilib yurgan odamlarni qarasangiz, muammosi mashi. Allohni tanimaydi ular. Allohni tanimaydi. Endi sen Allohni tanib, osiylikdan qutuldingmi? Demak, xayriyatga kirding. Muammolaring birin-ketin yechilishni boshlaydi. Chunki hozir aytdik, aksar muammolarimizning sababi nima ekan? Qilgan gunohlarimiz ekan. Qarang oyatning go'zalligini. Va man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan va yarzuqhu min haythu la yahtasib. Kim taqvo qilsa, Alloh taolo unga har qanday muammodan chiqib ketadigan yo'lni, yechimni beradi. Va orqasidan kutmagan joydan rizqni beradi. Taqvo qilsang, muammolaring yechiladi, kutmagan joydan rizqini beradi. Davomini qarang. Va man yatawakkal alallohi fa huwa hasbuhu. Kim Allohga ishini topshirsa, Allohga suyansa, tavakkul qilsa, bu odamning ishi Allohning qo'lida bo'ladi. Qarang, taqvo qiluvdingiz, muammoning yechimini berdi, rizqingizni berdi. Tavakkal qiluvdingiz, ishingizni qo'liga oldi. Endi sizga muammo qoladimi? Tushunyapsizlarmi? Muammo nimada? Katta savdo markazlarida ana shu sotuvchilarni nazorat qilib turishligi uchun ustlariga kamera qo'yib qo'yadi. Ko'rgansizlar. Kassalar ustida kamera turadi. Ana shu kamera orqali shu sotuvchini har bitta harakati kuzatib turiladi. Har bitta qilgan harakati, har bitta aytgan so'z yozilib turadi. Shuning uchun u ish joyida uxlamaydi, telefon o'ynamaydi, gaplashib o'tirmaydi. Nima uchun? Kuzatuvda ekanligini bilgani uchun. Agar odamlar ham qarang, bitta kamera o'sha savdogarni tartib intizomli qilib qo'yapti-ya. Bitta kamera ja oshib borsa ishdan haydab yuborar. Oyligini qisqartirib qo'yar. Lekin bitta kamera uni kuzatib turganligini ko'rgani uchun ishini bilib qilganidek, agar odamlar ham hayotda Alloh ularning har bitta qilayotgan ishidan xabardor ekanligini bilsa, uyidami, ko'chadami, safardami, hazardami, va mana shu qilgan ish uchun Alloh taolo unga jazo berishiga aniq ishonsa, gunohga qo'laveramidi? Tushundinglarmi ukalar? Hayotingizda zo'r bo'lishini xohlasanglar, kelajakda va hozir gunohdan ehtiyot bo'linglar. Siz bilan bizni qilayotgan bu ibodatlarimizdan ko'zlangan maqsad mana shu xushu, taqvo, qo'rquv edi.
Agar biz namoz o'qisak, roza tutsak, zikr aytsak-ku, hayotda qilayotgan ishlarimiz bu zikrimizga, namozimizga to'g'ri kelmasa, demak biz bu amallarimiz faqat shakliy bo'lib qoldi. O'shuning uchun rizqingizda baraka yo'q. O'shuning uchun boshingiz qarzdan chiqmayapti. O'shuning uchun ishingiz yurishmayapti. Ming xil yo'lini qilib ko'ryapsiz. Har xil bir treninglarga borib, biznes trenerlardan eshityapsiz, lekin hech ham bo'lavermayapti-da muammo yechimi. Sabab nima ekan? Sabab nima ekan? Ana shu qilayotgan ishlarimiz bizning hayotimizda aksi ko'rinmayapti, ibodatlarimiz. Shuning uchun aytyapmiz, birodarlar, har bitta holatingda Alloh seni kuzatib turishiga aniq ishonsang, mushkulalaring hal bo'ldi. Gunoh qilmaysan, mana shu mushkulalaringni hal bo'lgani bo'ladi. Namoz. Innas solata tanha anil fahsha'i val munkar. Namozdan ko'zlangan maqsad demak nima ekan? Fahsh va munkardan qaytarishi. Albatta namoz buzuqlik va yomonlikdan to'sadi. Namozni o'qiysan, ammo buzuqlik va fahsh ni to'xtatmayotgan bo'lsang, seni namozing namoz emas. Payg'ambarimiz aytganlar, kimning namozi uni fahsh va munkardan to'smasa, uning namozi namoz emas deganlar. Endi namoz o'qib turib ham boloxonali so'kishdan to'xtamayaptimi? 3 ta gapini 4-inchisi so'kinishmi? Demak, uni namozi namoz emas. Chunki namozdan ko'zlangan maqsad mana shu fahsh bilan munkardan tiyilishligi edi. Demak, birodarlar, namozdan ko'zlangan maqsad zikr edi, yaqinlik edi, nur edi. Dinimiz namozga, ro'zaga, hajga buyuradi. Lekin har bittasining orqasida hikmati bor, maqsadi bor. Bu narsani Qur'on bilan sunnat bizga bayon qilgan. Har bitta ibodat uchun bandaga bir ulug' ajr hariyatlar bor. Endi ana shu qilgan amaliga mukofot olish uchun u amallarida ruh bo'lish kerak. Amallardagi ruh ana shu xushu bo'ladi. Aks holda bizni qilayotgan amallarimiz xushusiz bo'lsa, ruhsiz bo'lsa, bu marosimlarga o'xshab qoladi. Ma'nosiz xatti-harakatlarning yig'indisiga o'xshab qoladi. Ibodatlarimizdagi ruh ana shu xushu bo'ladi. Agar ibodatlarimizda xushu bo'lmasa, u ibodatlarda ruh bo'lmaydi, u faqatgina jismoniy xatti-harakatlarning yig'indisi bo'lib qoladi, xolos. Bir odam hajga bordi. Katta mablag'ni to'ladi. Aeroportga bordi, samolyotni kutdi, yurtini tark qildi, oilalardan uzoq bo'ldi. Makka ga yetib keldi. Tiqilinch, to's-to'polon, issiq, Ka'bani tavof qildi, ammo biror narsani his qilmadi qalbida. Arafotga chiqdi, soatlab chodirda o'tirdi, hech narsani his qilmadi qalbida. Xuddi sayohatchidek vaqt o'tkazdi. Issiq, tiqilinch, konditsioner qani, ovqat qani, muzdek suv qani, ichdi, yedi, uxladi, dam oldi, hech narsani his qilmadi. Keyin Muzdalifaga ketdi, tunadi. Keyin Minoga ketdi. Faqat jismoniy qiyinchilik xolos. Qalbida biron narsani his qilmadi. Alloh taolo bandalarni haj qilishga buyurganida ulardan faqatgina shu narsani talab qilganmidi? Pulni sarfla, ihromni kiy, uyingdan chiq, issiqda yur, Ka'bani aylan, shaytonga tosh ot. Hajdan ko'zlangan maqsad shumidi? Aytyapmiz-ku, bizni qilayotgan ibodatlarimizda xushu bo'lmasa, demak ibodatimizda ruh yo'q ekan. Xushu yo'qmi? U amaldan tezda charchaymiz, tezda malollanamiz. Haj degani, birodarlar, bu Allohga iqbol qilish degani. Unga yaqin bo'lishlikka intilish degani. Allohning rahmatini his qilish degani. Marhamatini anglash kerak degani. Agar shular bo'lmasa, haj ham, umra ham oddiy bir safarga aylanib qoladi. Haj bo'lsin, umra bo'lsin, bir narsani his qilishingiz kerak. Ayniqsa birinchi marta ketayotganlar, ketayotgandagi holatingiz bilan qaytib kelgandan keyingi holatingiz o'rtasida juda katta farq bo'lishi kerak. Agar shu farqni topmagan bo'lsangiz, borib kelib birodar, demak siz sayohat qilib kelibsiz. Shu ibodatingizda biz aytayotgan xushu bo'lmabdi, ruh bo'lmabdi. Hajni birodarlar, faqihlar fiqhiy tarafini bizga o'rgatishadi. Ihrom nima,
u qanaqa bo'lish kerak, Arafotda qachon turish kerak, nima qilish kerak. Ya'ni fiqhiy tomonlarni o'rgatishadi. Bu faqihlarning ishi. Ammo birodarlar, u faqihlar qilayotgan narsani hammasini eslab qololmasangiz ham, yoningizda bitta odam shu ishni qilsa, takrorlasangiz, fiqhiy tomoni to'g'ri bo'laveradi amalingiz. Ammo shu tomoni-chi? Maqsad faqatgina jasadni qiynashmidi? Yo'q. Yo'q. Unda xushu bo'lish kerak edi. Qo'rquv bo'lish kerak edi. Umid bo'lish kerak edi. Qalbingiz shamdek erib, ko'zlaringizdan yoshlar oqish kerak edi. Agar shunday bo'lmagan bo'lsa, sizning hajingiz, sizning umringiz nuqsonli bo'ldi. Chunki birodarlar, haj, umra bu Allohga yaqin bo'lish, iqbol qilish, bog'lanish, qalbni Allohga bo'lgan muhabbat bilan to'lib toshishi. Mana shu o'rinda biz musulmonlar bizdan Alloh xohlagan ibodatlar bilan boshqa din vakillarini qiladigan marosimlar orasida farq bo'lish kerak. Shuni bilib olishimiz kerak. Mana musulmon bo'lgan xalqlar, hindular, indeyslar o'zbekcha aytganda, yoki bo'lmasa Afrikadagi shu bir nima deymiz, o'sha hali ham ibtidoiy jamoat davrida yashayotganlar. Ular ham ibodat deb qilayotgan ishlari bor. Xatti-harakatlari bor, imo ishoralari bor, g'oyasi yo'q, ma'nosi yo'q, maqsadi yo'q. Pichir-pichirlar. Bizi ham amallarimiz birodarlar shularnikidaqa bo'lib qolmasin. Biz Alloh buyurgan ibodatni qilib, qalbimiz jiz etmasa, qalbimiz bir narsani sezmasa, bu Alloh bizdan talab qilgan amal bo'lmabdi. Alloh taolo aytadi, mana Alaq surasida: sajda qil va yaqin bo'l. Sajda qil, yaqin bo'l. Demak, bandani sajda qilishlikdagi topish kerak bo'lgan narsasi Allohga yaqin bo'lish. Aqrabu ma yakunu abdu min robbihi fa huwa sajid. Rasululloh aytganlar, bandani Allohga eng yaqin bo'lgan holati, o'rni, vaqti bu sajda holati deganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Shu boshingizni yerga qo'yganda yaqinlik his qilyapsizmi? Agar ha degan javobni topsangiz, qalbingizda xushu bor ekan. Bir kishi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni zamonlarida u zot masjidda o'tirganlarida kelib namoz o'qidi. 2 rakatmi, 4 rakatmi o'qidi, keldi. Rasululloh aytdilar: "Bor, namozni qaytadan o'qi. Sen namoz o'qimading." Ikkinchi marta o'qib qaytib keldi. Rasululloh yana shunday dedilar. Uchinchi marta o'qib keldi, Rasululloh shunday dedilar. Chunki uni namozida xushu yo'q edi. O'sha qarg'a qonchi o'qiganday namoz o'qigan edi. Shuning uchun payg'ambarimiz uni namozini bir necha marta qaytardilar. Birodarlar, xushu qalbni Allohga moyil bo'lishi. Xushu qalbni Allohning huzurida boshini egib turishligi. Xushu bo'yin sunib turishlik. Xushu manzilat haqidagi 2-oyat. Astagfirullah. Alam ya'ni lillazina amanu an takhsha qulubuhum li zikrillah. Iymon keltirgan zotlar uchun dillari Allohning zikriga moyil bo'ladigan, xoshi bo'ladigan vaqt kelmadimi? Xushuli bo'lgan qalb muhabbatni his qiladi. Bunaqa qalb titraydi. Bilasizmi? Ba'zida shunday bir hadisni eshitasiz yoki biror bir salaf solihlarning hayotidan bir voqeani eshitasizda, ko'zingizga yosh keladi, badaningiz titrab ketadi. Bu mo'minlikning alomati. Astagfirullah. Innamal mu'minuna allazina idza zukirallohu wajilat qulubuhum va idza tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan va ala robbihim yatavakkalun. Faqat Alloh nomi zikr qilinganida qalblarga qo'rqinch tushadigan, uning oyatlari tilovat qilinganda iymonlari ziyoda bo'ladigan va Parvardigorlarigagina suyanadigan kishilar haqiqiy mo'mindirlar. Allohning zikri bo'lganda, Allohning kitobi tilovat qilinganda bunday odamlarning, haqiqiy mo'minlarning etlari jimirab ketadi. Ko'zlari yoshlanadi, yuzlari yorishadi, jildlari titraydi, asablari iztirobga tushadi. Qachon biz Allohni zikr qilib turib yig'larkanmiz a? Qachon Qur'on tilovatini eshitib turib ko'zlarimiz yosh kelarkan a?
Allohga bo'lgan muhabbat ajlidan bu ko'zlardan yosh oqarmikin bizdan ham? Qo'rqib, umid qilib namozlarda yig'lamikimiz biz ham? Qachongacha jafoda bo'lamiz birodarlar? Qachongacha uzilishlikda, teskarilikda, uzoqlikda bo'lamiz? Banda gunoh sodir qilsa, gunoh ishni qilsa, Alloh uni jazolaydi. Bir bandani Alloh taolo jazolamadi. Bitta gunoh qildi, ikkita gunoh qildi, uchta gunoh qildi, lekin jazo kelavermadi. Jazo deganda bu banda, bu gumroh banda faqatgina bir moliga yoki joniga zarar yetishini o'ylayapti. Qaytaramiz. Bandadan, mo'min bandadan gunoh sodir bo'lsa, Allohdan jazo keladi. Shu bandani Alloh qancha ko'p yaxshi ko'rsa, qancha yaqin bilsa o'ziga, jazo tezroq keladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Alloh taoloning eng yaxshi ko'rgan bandasi. Ana shu ko'r sahoba kelib, menga ham Allohning kitobidan bir narsani o'rgating deganida Rasululloh nima qildilar? Yuzini burib oldilar bu yoqqa. Nima uchun? Qurayshning zodagonlarini da'vat qilib turgan paytda bu kishi kelib Rasulullohga shu gapni gapirib chalg'itdi. Yuzini burib oldi, Rasulullohdan xato sodir bo'ldi. O'rnida tushdimi oyat? Abasa va tavalla an ja'ahul a'ma. Demak, Alloh yaxshi ko'rgan bandasidan xato sodir bo'lsa, jazoni tezda berar ekan. Yoki sahobalar Uhud kunida 50 ta kamonchi tushib ketdi, o'nida jazo keldi. Yunus alayhisalom qavmini Allohning ruxsatisiz tashab ketuvdi, o'nida jazo keldi. Xulosa, mo'min bandadan gunoh sodir bo'lsa, agar Alloh shu bandasini o'ziga yaqin olib yaxshi ko'rgan bo'lsa, jazoni tezda berar ekan. Endi biz aytayotgan bu gumroh banda bitta, ikkita, uchta, 10 ta gunoh qildi, jazo kelavermadi. Shunda turib dedi ichida, Parvardigor, senga osiylik qilsam ham meni jazolamayapsan-a? Alloh tomonidan uni qalbiga shunday bir shuur tushdi. Go'yoki Alloh taolo dedi: "Ey bandam, seni jazolab qo'ydimmi u? Sezmadingmi? Nima edi u jazo? Menga munojot qilish ne'matidan seni mahrum qilib qo'ydimmi u? Menga munojot qila olmay qolding-ku, shu jazo edi, sezmayapsanmi shuni? U jismoniy yoki moliy keladigan jazodan ko'ra og'irroq jazo. Sunnatga xilof ishlaringiz bor. Shularni qilib turib namozga turasiz. Masalan, suvni tikka turib ichdingiz. Tahoratda chola-chol qildingiz, namozga turdingiz. Qandaydir namozingizda bir nuqsonni his qilasizmi, yo'qmi? Namozni orqaga surdingiz yoki biron sunnatni tark qildingiz, qalbingizda bir qattiqlik yoki bir Allohdan uzoqlashganingizni his qilasizmi, yo'qmi? Qalbida xushusi bor odam bitta shunga o'xshagan xatoni qilganda his qiladi o'zida. Alloh bilan o'zining o'rtasiga parda tushib qolganini. Birodar, seni turmushing har qancha zo'r bo'lmasin, topish tushishing har qancha katta bo'lmasin, uy-joying hashamatli bo'lmasin, bularni hammasi seni ko'zingda qadrsiz bo'lib qoladi agar Allohdan uzoqligini his qiladigan bo'lsang. Allohdan uzoq bo'lib qolganini his qilsang, bular senga tatimaydi. Mana masalan bir musulmonga, iymonida bir sodiq bo'lgan musulmonga mana dinga o'tsang, senga bir deylik $1 million beramiz desa. Faqat iymonida sodiq bo'lsa odam, bu gapni oxirigacha eshitadimi chidab? Nimaga? Chunki iymonida sodiqda oxirigacha eshita olmaydi bu gapni. Demak, qalbida buni xushusi bor edi. Xushu bo'lmasa ibodatlarimizda bu amallarimiz ma'nosiz xatti-harakatga aylanib qoladi. Xushu Allohning oldida bandani hokisor turishligi, boshini ekkandek qalbini ham egib turishligi. Xushu so'zining shar'iy va lug'aviy ma'nosi. Xushu degani egish, pasaytirish degani. Boshni pastga tushirib egilib turish degani. Hal ataka hadithul g'oshiya wujuhun yawma idin xoshi'a. Mana biz aytayotgan xushu so'zi. Ey Muhammad alayhisalom, siz
Sizga o'rab olguvchi qiyomat kuni haqidagi xabar keldimi? U kunda kofirlarning yuzlari egilib qolguvchidir. Xoshi'a, ya'ni egilib turadi. Lug'aviy ma'nosi xoshi'a degani egilish ekan. Masalan, jinoyatchi qo'lga tushdi. O'g'rimidi, qotilmidi, xullas jinoyat ustida ushaldi. Qo'liga kishan solib qo'yishadi, ko'rsatadi televizorda. Yuzi qayerga qarab turgan bo'ladi. E'tibor beringlar-da. Yerga qarab turadi. Nimadan? Uyalganidan. Demak, xushu degan lug'aviy ma'nosi boshini yeriga egib turishlik, xor bo'lishlik, egilishlik. Alloh taolo Toha surasida aytadi, astagfirullah, yawma idin yattabi'una ad-da'iya la iwaja lah va khashi'atil aswatu lir-rahman fala tasma'u illa hamsa. Toha surasi. U kunda odamlar mahshargohga chorlovchi farishtaga egilmay, burilmay ergashular. Itoat qilurlar. Ovozlar ham Rahmonga xushu qilur, ya'ni ta'zim qilur, egilur. Bas faqat pichirlashnigina eshitursiz. Sokin holda xorlik bilan boshni egishlik. Namozda xushuni alomatlaridan bittasi namozxon oshiqcha xatti-harakatni qilmasligi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar, bir odam namozda turib g'ayrioddiy harakatlarni ko'p qilyapti, namozga to'g'ri kelmaydigan. Rasululloh aytdilarki, "Law khasha'a qalbuhu la khashat jawarihuhu." Agar buni boyagi namozda oshiqcha harakat qilayotganda, agar uni qalbi xushuli bo'lganida namozida, a'zolari ham xushuli bo'lar edi. Alloh akbar degan tamom, takbiri tahrima u. Nima degani? Bu takbir dunyoni hamma ishlarini harom qiladi. So'zlarini ham, xatti-harakatlarini ham shu qiladi. Namozdagi odam agar xushu bilan o'qiyotgan bo'lsa, qalbida xushu bo'lsa, uning a'zolaridan shu xushu ko'rinadi. Demak, ortiqcha xatti-harakat namozdagi xushuni yo'qligini bildiradi. Qanchalar xor qilsang, faqatgina xorliging ziyoda bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Alloh azza va jallaning eng suygan bandasi, Habibur Rahman Muhammad sollallohu alayhi vasallam Makka mukarramani fath qilganlaridan keyin shaharga g'olib, muzaffar qo'mondon bo'lib kirib kelar ekanlar. Shuningdek bir to'shini ko'tarib ger deb kirmadilar. Balki tuyasining ustida o'tirib, boshini shunday bir engishtirib keldilarki, hokisor tutib, o'zini Alloh uchun xor qilib, hatto tuyasining o'rkachiga soqoli tegadigan darajada yoki sallasi tegadigan darajada engishib kirdilar. Ana hokisorlik. Allohga o'zini hokisor qildi, xushu bilan bo'ldi, Alloh aziz qildi. Ana Umar ibn Xattob roziyallohu anhu Baytul Maqdisni, Quddusni kalitini olgani kelar ekan, o'zini xizmatkori bilan tuyani navbatlashib minib kelayotgan edi. Shaharga kirishlikka to'g'ri kelganda tuyani minishlik navbati xizmatchisiga to'g'ri keldi. Ey Amiral Mo'minin, siz minib oling, odamlar sizni kutib turibdi, siz tuyani ustida kiring deganda yo'q. Adolat bunday bo'lmaydi. Minish navbati senga keldimi? Minasan dedi. Xizmatchisini tuyaga o'tkazib, o'zi tuyani yetalab kirdi. Ana hokisorlik. Ana Allohning oldida o'zini xor tutishlik. Alloh qanday aziz mukarram qildi bunday bandalarini. Agar inson o'zini azizligini Robbisi bilan deb bilsa, bu odamning azizligi qaror topadi, sobit bo'ladi. Agar o'zini azizligini, izzatini o'ziga o'xshagan, o'ladigan odamlardan biladigan bo'lsa, shular bilan deb biladigan bo'lsa, bu odamning izzati ham bo'ladi. Aytdik-ku, sizni mansabingiz bor, sizni quvvatingiz bor, sizni pulingiz bor. Siz shu bilan quvvatlisiz. Yoki puldor akangiz bor, mansabdor tanishingiz bor, sizni quvvatingiz esa ana shular. Endi ular yo'q bo'lsa-chi, demak siz ham quvvatsiz bo'lib qolasiz. Shuning uchun o'zini azizligini odamlar bilan deb bilgan odam xor bo'ladi. O'zini izzatini, azizligini Alloh bilan deb bilgan odam albatta aziz bo'ladi. Mo'min banda o'zini azizligini Allohdan deb biladi.
Sajda qiladi, yig'laydi, murojaat qiladi, yalinadi, yorvoradi, yordam so'raydi, madad so'raydi, o'zini ojizligini, Robbisini har narsaga qodirligini tan oladi, hamd aytadi, sano aytadi. Mana shu bilan aziz bo'ladi. Va mana shu odamning shunday qilgan ibodati to'g'ri ibodat bo'ladi, xushuli bo'ladi. Bu xushu so'zining lug'aviy ma'nolari edi. Mana endi xushu so'zining shar'iy ma'nolari. Xushu qalbni xor bo'lgan holda Allohning huzurida qoyim turishi. Qalbni Allohga iltifot qilishi, egilishi, bo'yinsunishi va Allohdan umid qilishi. Ya'ni yana xushu haqqa bo'yinsunish ham deyiladi. Endi siz bilan bizning qalbimizda xushu bormi, yo'qmi? Namozimizda xushu bormi, yo'qmi? Bu qalbimizda xushu bor yoki yo'qligini alomatlari bor. Xushuning borligini alomatlaridan shahvat alangasini o'tishi va qalbni Allohning nuri bilan yorishishi. Birodarlar, siz bilan bizning qalbimiz ikkita narsani o'rtasida turadi. Shahvat olovi yoki Allohning nuri. Agar uni jasadida shahvat alangasi, olovi ustun kelsa, bu odam xushudan uzoq bo'lib qoladi. Agar Allohning nuri g'olib kelsa uni qalbida, bu qalbda xushu bo'ladi. Demak, xushu yana bitta ma'nosi qalbda Allohning nurini g'olib kelishi. Demak, birodarlar, bu ilohiy bir nur bo'lar ekan. Bu ilohiy nurni nima ekanligini uni totib ko'rgan odamgina biladi. Nafsni pokligi, qalbni Allohga iqbol qilishi, mustaqim bo'lish, Allohga itoatda turib huzurlanish. Diqqat qilinglar. Itoatda turib huzurlanish. Mana taravada turibmiz. Qur'on tilovati bo'lyapti. Robbimizning kalomini eshityapmiz. Maza qilyapmizmi? Siz olayotganingizda maza qilganingizdek berayotganda ham maza qilyapsizmi? Agar ha desangiz, demak xushu bor qalbingizda. Bizda olganimiz foyda. Bizda olganimiz yutuq. Qanaqa qilib bo'lsang oldingmi shu foyda. Halolmi, harommi, birortaga suv qo'ydingmi, tarozidan urdingmi, muhimi olsang foyda. Ko'p aytaman buni, birodarlar, yoshlar. Bizni olgan narsamiz boy qilmaydi. Bizni bergan narsamiz boy qiladi. Mana shu o'lchov, mana shu falsafa bilan yashashimiz kerak. Demak, insonning qalbi ikkita narsa o'rtasida bo'ladi. Shahvat alangasi, shahvat olovi va Allohning nuri. Qarang, bir nur bo'ladiki, Alloh taoloning nuri. U nurni Alloh azza va jalla faqat mo'min bandasining qalbiga joylaydi. Allohning bandani qalbiga joylab qo'yadigan nuri. Dalil. Birinchi oyat. Astagfiru billah. Ya ayyuhallazina amanu ittaqulloha va aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi yaj'al lakum nuran tamshuna bihi va yaghfir lakum vallohu g'afurur rahim. Nur haqida. Alloh bandani qalbiga solib qo'yadigan nur haqida. Qarang, bormi shu nur sizda? Ey iymon keltirgan zotlar, Allohdan qo'rqinglar va uning payg'ambariga ham iymon keltiringlar. Shunda u zot sizlarga o'z rahmatidan 2 hissa ato etur va sizlar uchun yuradigan nur paydo qilur. Hamda sizlarni mag'firat qilur. Alloh mag'firatli, mehribondir. Allohga va payg'ambarga iymon keltirib itoat qilsanglar, ajringlarni 2 barobar qilib beradi va qalbingizga nurni beradi. Shu nur bilan yashaysizlar hayotda. Ana shu nur bo'lsa, ine tushunasiz berganingiz yutuqligini, olganingiz emas. Agar mana shu nurni Alloh qalbingizga joylab qo'ygan bo'lsa, berganingiz foyda ekanligini ko'rasiz, olganingiz emas. Nabiy sallallohu alayhi vasallam qo'y so'yib tarqatdilar. Tugatib uylariga kelib Oysha onamizga o'zimizga ham bir narsa qoldimi? Qo'ydan, go'shidan.
Ha, Rasululloh mana bitta qo'li qoldi dedi Oysha onamiz. Rasululloh nima dedilar? Ha, estikina. Shu bitta qo'linglar qolmabdi-da o'zimizga. Ya'ni tarqatib yorganini o'ziniki deyapti Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Ana nur. Bizda qanaqa? Unga pul berib, bunga uzatib pul berib, o'ziniki bo'lmagan yerni tortib oladi. Va biladi o'zini nohaqligini. Biladi bu 40 yil kolxozchi tolada ishlagan, 30 yil tolada ishlagan, shu chekda olishlik uni haqqiligini biladi. Lekin puldorlik qilib oladi va yutdim deb o'ylaydi. O'shandaqa qilib birodar chekini o'ziniki qilib olganlarni qaranglarda 5 yil, 10 yilda o'sha chek nima bo'ladi? Uni ko'rgani nur kerak. U nurni kimga beradi Alloh? Alloh va payg'ambarga iymon keltirib, itoat qilganlarga. Ko'rmaydi-da, ko'rmaydi. Ko'zi ochiq o'zi. 2-oyat. Astagfirullah. Va man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Kimga Alloh nur bermasa, bas uning uchun hech qanday nur bo'lmas. Alloh shu nurni qalbingizga joylaydi, nur bor, bu nur bilan hamma yo'lda ko'rasiz. Oqni oq deb, qorani qora deb. Agar o'sha nurni bermasa-chi? 3-oyat. Bu ham bir go'zal oyat. Astagfirullah. Ya ayyuhallazina amanu in tattaqulloha yaj'al lakum furqonan. Ey mu'minlar, agar sizlar Allohdan taqvo qilsanglar, shart. Nima bo'ladi taqvo qilsak? Javobi shart. Yaj'al lakum furqonan. Sizlarga furqonni ato etur. Furqon nima? Ey mu'minlar, agar Allohdan qo'rqsangizlar, sizlar uchun haq bilan nohaqni ajratadigan hidoyat ato qilur va yomonlik, gunohlaringizni o'chirib sizlarni mag'firat qilur. Alloh ulug' fazl va marhamat sohibidir. Yaj'al lakum furqonan. Haq bilan botilni ajratib beradigan furqonni beradi. U shunday bir asbobki, u bilan oqni oq deb ko'rasiz, qorani qora deb ko'rasiz. Yaxshini yaxshi ekanligini, yomonni yomon ekanligini ko'rasiz. U bilan siz foydani foyda, zararni zarar ekanligini ajratib olasiz. Birodarlar, furqon. Ya'ni ajratib beruvchi, bo'lib beruvchi. Furqon nima? Furqon nur. Nur bilan ko'ramiz. Furqon nima? Furqon ma'rifat. Boshqalar bilmay turgan paytda siz bilasiz. Boshqalar anglamay turgan paytda siz anglaysiz. Furqon nima? Furqon basirat. Nima u? 3-ko'zingiz ochilib qoladi peshanangizda. Majoziy ma'noda. Hamma yutdi, maza qildi, mana shu odam foyda qildi deganda sizni basiratingiz bor. Ha, bu yutkizdi deysiz. Qarab turib buni deysiz. Hamma yutkizdi, yomon bo'ldi mana shu odamga deganida sizni basiratingiz bor. Chunki furqon bergan Alloh sizga. Mana shu odam yutdi deysiz. Furqon nima? Furqon ilhom. Sizga Alloh taolo shunday bir ilhomini beradi, furqon sababli. Boshqalar topolmayotgan joyda yechimni topasiz. Furqon nima? Furqon hikmat. Ishlarni orqasidagi narsani ko'rishni o'rganasiz. Hali bo'lmadi, hali tugamadi, lekin orqasidagi narsani ko'rasiz. Furqon nima? Furqon elek. Odamlar kerak emas, katta kichik narsalar bilan ovora bo'lib yuribdi. Sizni qo'lingizda elek bor, furqon degan. Shunday elasangiz hayotdagi narsalarda zararli narsalar pastga tushib ketadi. Muhim bo'lmagan mayda narsalar pastga tushib ketadi-da, muhim narsalar qoladi elakda. U furqon bilan haq bilan botilni ajratasiz. Mana endi tushundinglarmi birodarlar? Saodatni siri nimada ekanligini. Saodatni siri nimada? Saodatni siri to'g'ri qarashda, to'g'ri o'lchov, to'g'ri tushunchada. Siz o'lchov tushunchangizni berganim foyda deysiz, faqat olganim foyda demaysiz. Chunki sizni o'lchov tushunchangiz to'g'ri. Inson qachon xato qiladi? Qachon adashadi? Qachon osiylik qiladi? Qachon uzoqlashadi? Qachon baxtsiz bo'ladi? Gunohni
yaxshilikka olib boradi deb o'ylaganida, gunohni yutuq, g'alaba, zakovat, o'lja, g'aniba deb tushunganida, bunday odamning basirasi yo'q, bunday odamning nuri yo'q. Qachon inson baxtsiz bo'ladi? Nuri bo'lmaganida. Agar Alloh bergan bu nur qalbida bo'lganida gunohni halokat deb bilar edi. Harom rizqini musibat, balo deb bilar edi. O'zini hayotida bo'layotgan muammolarni hammasini qilayotgan gunohlardan deb bilar edi. Xulosa, o'lchov, tushuncha, tasavvurlar xato bo'lganligi uchun bu inson gunoh qiladi. Gunoh qilgandan keyin dunyoda baxtsiz bo'ladi. Endi agar Alloh bir mo'min bandasini qalbiga o'zini nuridan kiritadigan bo'lsa, bu odam yutdi. Bu odam yutdi. Aytinglar, Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam qo'lida dunyo matohi turmadi. Ushamadi qo'liga kelganda ham. Yashaydigan xonasi juda ham kichkina bo'lgan. 2 kun paydarpay yumshoq non yemagan payg'ambarimiz. Aytinglarchi, baxtsiz bo'lganmi payg'ambarimiz? Yo'q, eng baxtli odam bo'lgan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam, chunki u zotning nuri bo'lgan. Qalbingda Allohning nurini borligi yutuq, muvaffaqiyat, g'alabani garovi. Qalbingga ana shu nurni Alloh joylab qo'yishi saodatning siri. Ana shu nur bilan sen, birodar, yaxshini yaxshi deb bilasan, yomonni yomon deb bilasan. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar. Qaranglar demo duoda. Biz o'zimizcha yaxshini yaxshiligini ko'ra olamiz, yomonni yomonligini ko'ra olamiz deb o'zimizni aqlimizga suyanib qo'yamiz. Agar Alloh bildirmasa siz oqni oqligini, qorani qoraligini ajrata olmaysiz. Ishonavering. Dalil payg'ambarimizning duolari. Allohumma arinal haqqo haqqan warzuqna ittiba'ahu va arinal batila batilan warzuqna ijtinabahu. Muhammad alayhisalom aytibdilar. Parvardigor, bizga haqni haq qilib ko'rsatgin va unga ergashishlik bilan bizni rizqlantirgin. Parvardigor, bizlarga botilni botil qilib ko'rsatgin va undan uzoq bo'lishlik bilan bizni rizqlantirgin. Muhammad alayhisalom aytibdi, Parvardigor, o'zing ko'rsatmasang haqni, biz haq deb ko'ra olmaymiz. O'zing ko'rsatmasang botilni botilda biz ajrata olmaymiz. Shuning uchun g'arbni qarasangiz, erkakga xotin, xotin erkak bo'lyapti. Chunki Alloh o'sha nurni bermaganligi uchun erkak ayolda farq qolmayapti. Jinni emas ular. Siz bilan bizdan ko'ra dunyoga ishi ahliga yaxshi yetyapti, lekin Alloh shu nurni bermagani uchun oqni oqligini, qorani qoraligini ko'ra olmayapti. Birodarlar, Alloh qalbimizga ana shu nurni joylasin. Kimga joylaydi ekan? Alloh va rasuliga iymon keltirgan va Alloh va rasuliga itoat qilgan bandalarga. Inson shu nur bo'lmasa, yutdim degan joy yutkizgani bo'ladi. Yutkizdim degan joy yutgan joy bo'ladi. Kafega kiradi. Bir shunaqa bir tushunchasi noto'g'ri bo'lgan odam ancha ovqatni buyuradi, yeb tugatib, oxirida ozgina qolganida ovqatni pulini bermasligini yutuq deb biladi-da, ovqatni pulini bermaslikni hiylasini istaydi. Nima qiladi? Bitta pashani olib o'ldirib, ovqatga solib qo'yadi. Keyin beki deydi ofisant, ovqatingda pasha turibdi deydi. To's-to'polon qiladi, pulini to'lamasdan chiqib ketadi. Yutdimi u? O'zini nazarida yutdi. Lekin aslida nima bo'ldi? Ana shu Allohni tanimagani uchun, Allohga itoat qilmaganligi uchun, Allohdan qo'rqmagani uchun unga shu nur berilmadi va mana shu ishni yutdim deb o'ylayapti. Alloh azza va jalla ana shu nurni siz bilan bizning qalbimizga joylasin, xushudi bersin, basironi bersin va oqni oq, qorani qora, foydani foyda, zararni zarar deb ko'rishimizga tavfiq bergan bo'lsin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.